Assalomu alaykum, gruppamiz a'zolari. Xudo xohlasa, keyingi mahsulotlarimizni egalariga topshiryapmiz. Mana Izboskandan mana akalarimiz. Aka, selkalar ko'nglingizni ekanmi? Assalomu alaykum. Qadrli yurtdoshlar, Ahrorbek otasiga rahmat. Men Andijon Izboskan tumani Tuyachi fermer rahbariman. Turg'unov Azizbekman. Mana 76 Qo'shqatar 3D sistema plyonkali setkamiz eson-omon keldi. Shu bolaga rahmat. Maslahatni sizlar ham olib ishlatinglar. Yaxshi selka ekan. Mana ko'ringlar. Juda ajoyib. Otasiga rahmat shu bolalarni. Xizmatinglar bo'lsa, mana telefon raqamlarimiz bu yerda, mana 97lik 570 17 77. Selkamiz holatlari mana 76 qo'shqatorga 14 tali barabanlik. Shlanka tashlab ketadiganlari, sus bankalari hammasi komplekt holatda. Dorilarimiz dozator orqali harakatlanadi. Bez g'ildirak holatda. Mana. Chaynalari qayda buni? Xizmatlar bo'lsa aytaverasizlar.